Mashalloh, tabarakalloh deb qo'yasizlar. Kecha Jarasbek Quvvatbek do'stimizga jo'natgan takamizni onasini bugun ma'lumot uchun sutini o'lchashga niyat qildik. Mana, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, shu takani olgan odam baraka topdi. Bittasi qoldi, endi sotilmaydi. O'rtoqlar, mashalloh deb duo qilib qo'yasizlar. Mana boshladik, men hozir o'lchab ko'rsataman sizlarga. Azizlar, videoni shu yerdan davom ettiraman. Mana o'sha hozirgi videoda ko'rgan echkilarning ertalabki suti. Buni men Qoraqalpog'istonda man takamni og'rimasdan olgan, ishongan mani gaplarimga Quvvatbek bilan Jarasbek do'stimizga bag'ishlanadi. Buni gibrid echki boqib bo'lmag'ur deydigan yoki gibrid echkini boqmasdan turib gibrid echki bo'lmag'ur bo'ladi degan do'stinglarga yuborib qo'yasizlar shu videoni. O'rtoqlar, o'lchaymiz. Inshaalloh faqat duo qilib qo'yasizlar. Mashalloh, tabarakalloh. Azizlar, ro'za Ramazon kunlari mana shu sutni sog'ib, o'lchab bu Qoraqalpog'istondagi do'stlarimizga bag'ishlanadi bu video. Mana 3 litru, buyog'ini o'zinglar hisobini olaverasizlar. Men gapirmadim. Mashalloh, tabarakalloh deb duo qilib qo'yasizlar, azizlar. Mana shunaqa echkini boqish xohlaganlar yaxshilab layklarni bosib, bu videoni do'st yaqinlarga tanish tarqatib tashlanglar. Yana bir marta aytaman. Kim gibrid echki olmoqchi bo'lsa, ikkilanmasin, dodaxo'jalari bor. Mana buni qizini men 250 dollar, 300 dollarga olinglar deganda og'ringanlarga endi 400 dollarga ham yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Jarasbek do'stim, takadan baraka topinglar, Quvvatbek do'stim. Omon bo'linglar. Gaplashamiz, yaxshilikda ko'rishaylik. Buni bitta takasi bor, sotiladi dedim, endi sotilmaydi. Yana bir marta o'sha bundan oldingi qilgan videoyimizga qo'shimcha, kim anig'ini bilmoqchi bo'lsa, aniq o'lchovli tizim tarozidan foydalanib, mana 465. 465 ko'ryapsizlar. Bitta echkini suti. Bu esa baklashkani o'zini og'irligi. 150 gram. Bitta baklashka 150 gram bo'lsa, 465 bo'lsa, 4,5 litr sut berdi echkimiz. Bu videoni gibrid echki yomon deydiganlarga jo'natib qo'yasizlar. Laykni bosish esdan chiqmasin, azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.